Assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz neftni barqarorlashtirish jarayonini avtomatlashtirish. Rejada demak birinchi barqarorlashtirish jarayonini tavsifini o'rganamiz. Jarayonning asosiy parametrlarini aniqlab, undan keyin barqarorlashtirish jarayonini avtomatlashtirish sxemasini tuzamiz va uyga topshiriq vazifasida avtomatlashtirilgan tizimni funksional sxemasini tuzish sizlarga topshiriq sifatida bo'ladi. Ma'lumki, neft konlardan qoziq olinganda tarkibida turli xil uglevodorodlar, masalan, propan butan fraksiyasi, shuningdek, neftda erigan vodorod sulfid, karbonat angidrid va azot kabi yo'ldosh gazlar ajratiladi. Natijada neftning bug'lanib, yo'qotilishi kamayadi, quvur va jihozlar korroziyasi sekinlashadi. Mana shuni nazarga tutgan holda dastlab demak neftni to'g'ridan to'g'ri qayta ishlashdan oldin uni barqarorlashtirib mana shu tarkibidagi mana shu yani turli xildagi aralash gazlar ajratilib olinadi. Endi barqarorlashtirishning turli xil sxemalari qo'llaniladi. Birinchi misol uchun issiq yoki vakuum separatsiyalash hamda rektifikatsiyalash yo'llari bilan demak o'sha barqarorlashtirish amalga oshiriladi. Issiq vakuum separatsiyalashda neft tarkibidagi katta miqdordagi gaz fraksiyasi ajratiladi. Gaz aralashmasi tarkibida propan butan fraksiyasidan tashqari katta miqdorda yuqori molekulyar uglevodorodlar ham ajratiladi. Keng, ya'ni katta miqdordagi gaz fraksiyasi tarkibidan yuqori molekulyar uglevodorodlarni ajratib barqaror neft tarkibiga qaytarish uchun quyidagi jarayonlar qo'llaniladi. Birinchi, bir karralik kondensatsiyalash va keyinchalik qoldiq gazlarni kompressorlash, moyli absorpsiyalash va past temperaturali kondensatsiyalash. Buni o'zining texnologik tizimi bor, o'sha birinchi kolonnada separatsiyalash usulida bu o'sha bir karralik kondensatsiyalashdan o'tadi. Ya'ni ma'lum bir haroratda sovutilgandan keyin o'sha aralash gazlar ma'lum miqdorda kondensatga ajraladi. Ikkinchisi fraksiyalab kondensatsiyalar. Keyinchalik qoldiq gazlarni kompressorlar. Va uchinchisi absorpsiya yoki rektifikatsiyalash usuli. Mana shu usullarda barqarorlashtirish amalga oshiriladi. Biz endi o'zimiz mana hozirgi o'sha birinchi usulni, ya'ni issiq separatsiyalash va katta miqdorda gaz fraksiyasini bir karrali kondensatsiyalash yo'li bilan neftni barqarorlashtirish tizimini ko'rib chiqamiz. Bunda xomashyo, ya'ni neft mahsuloti birinchi nasos yordamida isitgichga uzatiladi. Bu endi suvsizlantirish va tuzsizlantirish blokidan o'tib, ya'ni bu biz oldingi darsimizda sizlar bilan regeneratsiyalash blokini ko'rganmiz, keyin elektrodegidratorni avtomatlashtirish jarayonini ko'rganmiz. Asosan mana shu elektrodegidratorda neftni tarkibidan o'sha ham suv, ham tuz ajratib olinadi va o'shanda ma'lum miqdorda tozalanadi. Mana shu tozalanish jarayonidan keyin barqarorlashtirishga beriladi. Barqarorlashtirib berishdan oldin demak neft bug'i isitgich deyilyapti. Endi bu yerda issiqlik almashinish apparati. Demak isitgichda 80-120 gradusgacha isitiladi. Va 6-chi separatorda 0,115, 0,125 megapaskal bosim ostida bir marta bug'latiladi. Ya'ni bu o'sha birinchi 6-chi separatorda. Bunda neft tarkibidan ko'p miqdorda gaz fraksiyasi ajratiladi. Separatorning pastki qismidan, ya'ni 6-chi separatorning pastki qismidan barqarorlashgan neft chiqarilib, nasos yordamidan, 7-chi nasos yordamida isitgich orqali barqarorlashgan neft rezervuariga uzatiladi. Separatorda ajratilgan gaz fraksiyasi bir kontaktli kondensatsiyalanishga uchraydi, ya'ni o'sha separatorda o'zida uchraydi va sovutgich
8-inchi sovutgich qo'ygan qurilma. Sovutgichda 30 gradus selsiygacha sovutilib, kondensatsiyalanadi. Bu mana o'sha 8-inchi sovutgichdan o'tgandan keyin, demak, kondensatsiyalanish jarayoni bu 9-inchi apparatda amalga oshadi. Bunda asosan benzin tarkibiga kiruvchi yuqori molekulyar uglevodorodlar kondensatsiyalanadi. Mana shu kondensatsiyalanish jarayonida. Ular separator 9'da gazlardan ajratılıp 9'uncu separatorda. Benzin idişiye yığıladı. Benzin idişi separatorga nisbatan garizontal holatda o'rnatilgan bo'lib, o'shanda yığıladı. Ve nasos yordamida, 11'inci nasos yordamida, o'sha barqarorlashgan neft yığıladigan, demek sığımga uzatladı. Neft yığıladigan sığımga uzatladı. Gaz separator 9'dan çıkıp kompresör 12'ye uzatladı. Bu yerde bana o şey benzin, kondensatlangan benzin neft miktarı demek 12 sığımda yığılıp nasos yordamida barqarorlashtirilgan neft sığımda uzatılgandan keyin qolgan gazlar demek 9'uncu o şey separatorun tepa kısmında ajratılıp benzin idişi önge yığıladı ve nasos yordamida neft tarkibiga qaytariladi. Gazlar 9-inchi separatordan chiqib 12-inchi kompressorga uzatiladi. Bu yerda ma'lum miqdorda siqiladi, ya'ni uning bosimi 0.5 0.7 megapaskalga oshiriladi. Ya'ni u siqilish natijasida u yana o'sha suyultirilishi kerak. Gazlardan ajratilishi kerak. So'ngra moy ajratgichga moy ajratgichda moy ajratiladi va kondensator xalodilnikda 14-inchi ko'rsatilgan sxemada. Kondensator xalodilnikda hamda separator 15'da siqish va sovutishdan hosil bo'ladigan nobarqaror kondensat ajratiladi. Bu uji barqarorlashmagan, demak bularning tarkibida hali o'sha aralash gazlar mavjud. Aralash gazlar mavjud. Nobarqaror kondensat mana 16-inchi idishda yig'iladi. 16-inchi idishda yig'iladi. Undan so'ng nasos 17 yordamida u qayta ishlash zavodiga yuboriladi. Separator 15'da ajratilgan gaz ham xuddi shunday, demak qayta ishlash zavodiga yuboriladi. Qayta ishlash zavodiga yuboriladi. Mana shunday qilib bu yerda neftni demak o'sha barqarorlashtirish jarayoni amalga oshiriladi. Endi mana uni avtomatlashtirishga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda mana stabillashgan neft, o'sha 80-20 gradusgacha isitiladi. Bu yerda uni harorati o'lchanadi, harorat rostlanish kerak. Va undan keyin mana asosiy barqarorlashtirish jarayoni kolonna apparatida amalga oshiriladi. U yerda o'sha tepa qismida kolonnaning tepa qismida ajratilgan gazlarning bosimi rostlanadi, o'lchanadi, rostlanadi. Bu chiqib ketadigan yig'iladigan gaz sig'imida o'rnatilgan klapanni ochish yopish natijasida amalga oshadi. Va kolonnaning temperatur tepasidagi harorat o'lchanadi hamda rostlanadi. Bu ham demak o'sha kondensatordan keyin mana xalodilnikdan o'tib sovutilgan, demak, sovutish natijasida kondensatsiya aylangan barqarorlashmagan gaz, neftning qaytadan, demak, o'sha kolonnaga berilish natijasida amalga oshiriladi. Va bundan tashqari mana suvsizlantirilgan, tuzsizlantirilgan neft birinchi issiqlik almashinchi apparatdan o'tib kolonnaga kirgandan keyin u yerdan, demak, ma'lum darajada o'sha gazlardan ajralib yana qaytib bir pechga beriladi. Pechda u ma'lum darajada qizdiriladi. Qizdiriladi. Ya'ni o'sha yo'ldosh gazlar, aralash gazlar ajralish kerak. U qizdirilgandan keyin qizdirilish mana yonilg'i ta'sirida amalga oshiriladi va mahsulot ne pechdan chiqadigan haroratning o'zgarishi yonilg'ini berilish bilan, demak, boshqarib turiladi. Mana shunday qilib, demak, o'sha barqarorlashgan neft mahsuloti olinadi va u undan keyin qayta ishlashga beriladi. Yani bu yerda mana biz bitta kolonna apparatini
avtomatlashtirishda qo'llaniladigan priborlarni joylashtirganmiz. Mana ijrochi mexanizmga to'g'ridan to'g'ri rostlovchi qurilmadan informatsiya signal boryapti. Sathni rostlasham xuddi shunday o'sha kolonnada yig'ilib qolgan stabillashgan neftni sig'imi miqdori ortdi deguncha, demak sath signalizatori ijrochi mexanizmga beradi va kolonnaning pastki qismidan ajratilgan stabillashgan neft doğrudan doğru demek stabillashgan neftin yig'ish sig'imiga beriladi. U yerda ham sathni o'lchash mumkin va asosan mana shu rostlovchi parametr sifatida o'sha qizdirib yana qaytib uni stabillash uchun tarkibidagi gazlarni ajratib olishga demak haroratini rostlash ko'zda tutilgan. Endi mana kolonnaning tepa qismida bosimni rostlash, bu yerda agar qizdirib kelingan neftni yoki mana pechdan ham qaytib beriladigan neftni harorati oshishi natijasida u yerda o'sha ajratilgan gazlarni bug'lari, gaz bug'lari natijasida bosim ortib ketishi bu xavfli holatlarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham bosim belgilangan qiymatga yetgan paytda, demak gazni chiqarib yuboradigan sig'imdagi ijrochi mexanizmning demak holati o'zgartirilib, o'sha apparatdagi, kolonna apparatdagi harorat demak normal holatga keltirishi ta'minlanadi. Va mana shu biz sizga bergan avtomatlashtirish sxemasi yordamida buni siz mana uyga vazifa sifatida funksional sxemasini tuzishingiz kerak. Funksional sxemada bilasiz, demak qaysi datchikdan mahalliy asbobdan signal ikkilamchi asbobga, agarda u yerda o'rnatilgan datchiklarimiz intellektual datchiklar bo'lsa, ya'ni o'zidan unifikatsiyalangan signal chiqarish qobiliyatiga ega bo'lsa, u paytda to'g'ridan to'g'ri demak o'sha kontrollerlarga uzatilib, kontrollerlar o'zlarida unga o'sha texnik reglament bo'yicha berilgan dasturiy ta'minot yordamida demak ijrochi mexanizmlarni va beriladigan mana bu yonilg'ilarni miqdorini o'zgartirib, demak o'sha stabillash, ya'ni barqarorlashtirish jarayonini amalga oshirishni ko'zda tutadi. Shunday qilib, demak bugungi mavzuni qisqacha sizga biz mana tushuntirdik. Xo'p, agarda qanaqadir tushunmovchilik savollar bo'lsa, mana modulga demak kirib bizga savollar berishsin. E'tiboringiz uchun rahmat.